Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi janjalga aralashgan xodimlar bo'yicha tekshiruv olib boradi. Mahkamaning matbuot kotibi Rahat Sulaymonov bildirdi. Ta'kidlashicha, xolis tekshiruv olib borish uchun voqeaga aloqador xodimlar ishdan chetlatiladi. Batkin viloyatining Qizilqiya shahri yashovchisi xususiy tadbirkor Zarilbek Matqaliqov 24-sentyabrning kechki vaqtida Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasining xodimlari kaltaklab ketganini aytgan. Uning so'zlariga ko'ra, kaltaklanganlarning orasida Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasining Qizilqiya shahar bo'limi boshlig'i Zamirbek Jolboldiyev ham bo'lgan. Tadbirkorning kaltaklanganini O'sh viloyat ichki ishlar boshqarmasida ham tasdiqlashgan. Kaltak yedim degan tadbirkor Matqaliqov qand zavodini rahbari, u kaltaklaganlar avtomobilidan 156 ming so'mini ham olib ketganligini aytmoqda. Referendumga qarshi va parlamentni tarqatish bo'yicha imzo yig'ish boshlandi. Bu haqda referendumga yo'l yo'q harakati Azadlik radiosiga bildirdi. Unda aytilganiday, harakat bugun anjuman o'tkazib, imzo yig'ish boshlanganini rasmiy e'lon qildi. Ular tarqatgan murojaatda hukumat bosh qonunni o'zgartirishi uchun huquqiy talablarni qo'pol tarzda buzayotganini, konstitutsiyaga taklif etilgan o'zgartirishlar davlat manfaatiga qarshi kelishi aytiladi. Referendumga yo'l yo'q harakati 13 sentyabrda tuzilib, unga bosh qonunni o'zgartirish bo'yicha referendum o'tkazishga qarshi chiqqan siyosatchilar, muxolifat va fuqarolik jamiyati vakillari birlashgan. Referendum 4-dekabrda o'tkazilishi aytilgan. Qirg'izistonda tabiiy ofatlardan keltirilgan zararlar yil sayin 35 million dollarni tashkil qilmoqda. Ma'lumotga ko'ra, global issiqdan turli tabiiy ofatlar muzlarning erishiga olib kelmoqda. Rasmiy ma'lumotga qaraganda, dunyo iqlimining o'zgarishi tufayli Qirg'izistonda 2025 yili muzning hajmi 30-40% ozayishi mumkin. 1970 yillarda o'lka hududida 7000 dan ortiq muz bor edi. So'nggi 30 yil ichida ularning hajmi va maydoni 14-15% ozaygan. Mutaxassislarning taxminiga ko'ra, bunga iqlim o'zgarishidan tashqari kon qazish ishlari ham o'z ta'sirini ko'rsatmoqda. O'lkada yil boshidan beri yong'indan 49 nafar odam halok bo'lgan. Bundan tashqari tilsiz yovdan 50 dan ortiq kishi jabrlangan. Ularning 3 nafari yosh bolalar. Moddiy chiqimlar bo'lsa 457 million so'mni tashkil qildi. Bu haqda intimoqqa Favqulodda holatlar vazirligining matbuot xizmatidan bildirishdi. Mutaxassislar yong'inning kelib chiqishiga ehtiyotsizlik bolalarning olov bilan o'ynashi sabab bo'layotganini aytishmoqda. Bu bo'yicha tushuntirishlar olib borilayotganiga qaramasdan, tilsiz yov sodir bo'lgan holatlar ozaymayapti. Ta'kidlab o'tsak, 2015 yili yong'indan 32 kishi halok bo'lgan, jabrlanganlarning soni ham joriy yilga nisbatan 16 kishiga oz ro'yxatga olingan edi. 200 million so'mlik chiqim bo'lgan. So'nggi vaqtlarda O'sh Bishkek avtomobil yo'lda inson hayotiga zomin bo'lgan avtohalokatlar sodir bo'ldi. Nazorat militsiyasi qonli voqealarning o'sishiga xavfli burilishlar va hududlar sabab bo'layotganini bildirdi. Masalan, Jalolobod viloyatining o'zida xavfli degan 7 burilish bor. Ayrimlarga ogohlantirish beruvchi maxsus belgilar qo'yilgan, biroq ko'pchilik haydovchilar unga e'tibor beravermaydi. Batafsil lavhamizda. Parlamentda Qirg'izistondagi pensionerlarni qora niyat rieltorlardan himoya qilish masalasi ko'tarildi. Ayrim deputatlar yaqinda Bishkekda vafot etgan er-xotinlarning o'limiga yuqori tomonning aloqasi yo'qmi degan masalani tekshirishga huquqni himoya qilish organlarini chaqirishdi. Yaqinda poytaxtda katta bo'lgan er-xotinlar bir haftagacha ko'rinmay qolib, shundan so'ng o'z uyidan topilgan. Bungacha Ichki ishlar ministrligi fuqarolarning ishonchiga kirib olib, ularning uylarini qalbaki hujjatlar bilan sotib yurgan tovlamachilar guruhi ushlanganini e'lon qilgan. Ma'lumotga ko'ra, ularning to'riga ko'pincha yolg'iz yashagan nafaqa yoshidagi fuqarolar tushgan. Qirg'izistonlik yosh og'ir atletchilar 8 medal sohibi bo'lishdi. Musobaqa Qozog'istonda o'tmoqda. Qirg'izistonlik og'ir atletlar 2 vazn toifasida kuch sinashdi. O'smirlar orasidagi turnirda 2 kumush Aziz Adilbek qizi va Ravshan Cholponbek qizi, bronza medalni esa Avazbek Mamasali o'g'li, Daniyar Ismanov va Aqmaral Asanbek qizi ega bo'ldi. Yosh o'smirlar o'rtermasida Iskender Salomatov oltin, Asqat Anardin kumush va Azat Tashtanbekov bronza medaliga ega bo'lishdi. Shu bilan birga Aziza Adilbek qizi va Ravshan Cholponbek qizi xalqaro darajadagi sport ustasi nomiga sazovor bo'ldi.